Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, Andijon, marhamatga грузовой шиномонтаж. Xo'p, mini pechkamiz 80 tonna домкрат. Xo'p, грузовой монтировка larimiz отбойник, колесо съемник, мясорубка и qalin 12 shlankamiz, balon yechadigan гайковерт imiz и keyin kompressorimiz. Kompressorimiz 3 litr, 300 litrli, xo'p, 4 поршень li, 13 давления li, 7,5 kilovat, 380 volt. Xo'p, разбортовка miz ham 380 volt, uni 220 si dan ko'ra 380 ini olgan yaxshiroq, zo'r xizmat qilib beradi. Любой katta MAN, Howo, katta razmerdagi ballonlarni almashtirib ishlatgani шиномонтаж komplekt. Xo'p, kimga shunaqa sifatli avtoservis uskunalari kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bizni manzil Andijon, Bog'ishamol запчасть bozori. Доставка, установка xizmatlarimiz ham bor, kelishuvga asosan. Asaka marhamat yo'lidamiz. Xo'p, ustaxonamiz. Shu yerga грузовой шиномонтаж apparatlarimizni tushirib beryapmiz.